Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma a'tina khayral aqdar wakfina sharraha. Allahumma hab lana quluban aminhu mutma'innah la yu'dhiha bala'ud dunya. Allahumma aghmur buyutana bil barakati was sitri wal amni wal aman. Allahumma 'alliq qulubana bi rajaik wamna' raja'ana 'amman siwak. Allahumma innaka ta'lamu 'uyubana wasturha wa ta'lamu hajatina waqdhiha. Bismillahirrahmanirrahim. Taqdirlar bugun qayta yoziladigan, Qadr kechasida o'qiladigan eng go'zal duolar. Bismillahirrahmanirrahim. Ey Allohim, menga eng yaxshi, eng go'zal taqdirni ber va yomon taqdirdan meni saqla. Ey Allohim, qalbimni osuda, xotirjam qilki, dunyo balolari qalbimga ozor bermasin. Ey Allohim, uylarimizni baraka, satr pardalari bilan va tinchlik, xotirjamlik bilan serob ayla. Ey Allohim, qalblarimizni o'zingga umid bilan bog'la. Sendan o'zgalardan ta'madan saqla. Ey Allohim, sen ayblarimizni biluvchisan, ularni yashir. Ehtiyojimizni bilasan, uni bizga ber. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma azzi sha'ni warfa' makani wahfaz lisani anil alamin wasakhir li malaikatas samai wa junudal ardi. Rabbi ghayyir hali li afdali hal warzuqni rizqan wasi'an mubarakan fihi ya Rabb. Bismillahirrahmanirrahim. Ey Allohim, sha'nimni aziz qil, martabamni yuksaltir, tilimni hamma olamlardan saqla va men uchun osmon va yer maloikalarini bo'ysundir. Robbim, holatimni eng yaxshi holatga o'zgartir va menga barakatli, keng rizqni ato et, ya Robb. Allahumma arzuqni hazzad dunya va ni'amal akhirah va yassir li kulli amrin asir. Rabbi inni as'aluka da'watan la turaddu wa rizqan la yu'addu wa baban ila al-jannati la yusaddu. امنحنا يا الله راحة لا تفارق تفاصيل أيامنا أبدا. اللهم كن لأمنياتنا مجيبا ولضعفنا سدا ولإنكساراتنا جابرا يا الله. Bismillahirrahmanirrahim. Ey Allohim, meni dunyo va oxirat ne'matlari bilan rizqlantir va har bir og'ir ishlarni oson qil. Ey Robbim, men sendan rad bo'lmas duoni va hisobsiz rizqni va jannatga olib boradigan, hech qachon yopilmaydigan bir eshikni so'rayman. Ey Allohim, hech qachon kunlarimizdan ajralmas rohatni ber. Nima orzularimiz bo'lsa, ularga yetkaz va bizlardan zaiflikni ketkaz, siniqlarimizni tuzat. Ya Alloh. Amin.